ko'plab ijtimoiy tarmoqlarda psixotrop dori vositasi aks etgan video tarqaldi. Shundan so'ng Ozoda Nursaidova ushbu holat xonandaning yangi klipidan lavha ekani hech qanday psixotrop dori vositasi emasligini ta'kidladi. Assalomu alaykum muxlislar. Men bir tezkor bir murojaat bilan chiqyapman. Chunki yaqinda mana kecha bitta video tarqagan Telegram kanallarda xuddiki bir qizni psixotrop tabletkalarni iste'mol qilayotgan videosi tarqagan. Aslida u video bizning klipimizning videosi, noto'g'ri tushunish kerak emas, chunki men o'zim ham xotira olib keldim, chunki ota-onasi telefon qildi menga. Qizim muxlislariki, mahalla ko'ylari yaqin birodarlari telefon qilib, hamma yoni oyoqqa ko'tarishgan ekan. Aslida u bizning klipimizning videosi. Biz ham shu yaqin kunlarda chiqarishimiz kerak edi. O'sha yoshlar orasidagi aktual mavzu o'sha tabletka, psixotrop moddalarni iste'mol qilish va mana shu mavzuga doir bir klip qilgan edik. O'shani haligi telefonda olinadigan bir kadrini bu mana montajyorimiz ham uxlamasdan shu montajyor oldiga keldim. Menga tushuntirdi. Mana o'zi ham tushuntirsin. Nima bo'lgan azam? Assalomu alaykum. Qardashim boshqa joyga ketib qolgan. U bizda grafikada ishlatiladigan kadrimiz bo'lgan. O'shaning hisobiga boshqa joyga ketib qolgan. Endi men tashiganimda mana qo'lim bilan bo'lgan bu narsa. Hammadan uzr so'raymiz. Xudo xolasa yaqin kunda klipimiz chiqib qolsa o'zingizlar guvohi bo'lasizlar. Bu klip kadri bo'lgan. U noinsof odam o'shani ko'rib ham lekin o'ylamasdan chiqarib yuborgandi. O'shaning uchun men shaxsan uzr so'rayman o'sha singlimizni yaqinlaridan noto'g'ri tushunishmasin. U oddiy bir rol o'ynagan. Endi to'g'ri, haqiqatan yaxshi o'ynagan. Lekin noto'g'ri tushunmaydi. Unga bir negativ yozib o'tirmaydi. O'shaning uchun mana shu murojaat bilan chiqdim sizlarga. Salomat bo'linglar.